دقايق بدي امسك القرآن واحطه. شايف؟ شايفه؟ ها؟ سايع. نام دینه ده بومگم من خدا ایلرز مرزی های پیندنم قوقمی من می خدا آنه زور لب بایبت مشه بلند تاپ جزال ایلی Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Uzboys TV. Do'stlar, bundan bir necha oy avval bir video tarqalgandi. Bu videoda arablik bir haromi Qur'oni Karimni yirtib unga tuflagandi va bu videosidan keyin u tuzalmas dardga chalindi va yordam so'rab yana video murojaat qildi. Hozirda shu videoni tomosha qilamiz va undan keyin Begzod O'rinboyev haqida suhbatlashamiz. المهم ان انا موجود وراح احط القران هسه راح تشوف قرانك الان وين وبتحدى الله انا الان اعلن تحدي الله تبع الاسلام انا معاي الان بدي الان تقريبا قديش صرنا نبث صرنا 55 دقيقة معي 5 دقائق بس بدي انهي البث بعد 5 دقائق بدي امسك القرآن مرة ثانية واحطه في الزبالة يا الله الله انت هون سامعني ولا معاه خبر الله هاي القرآن مرة ثانية هيو وعلى الخمس دقائق بدي امسك القرآن واحطه اذا انت الله موجود امنعني اتحدى الله لانه الله موجود هسه اذا الله موجود اتحدى يقدر بس يمنعني تبعك شايف شايفه ها يلا ها بدي امسك امزع ها وها الله يلا انت موجود يلا امنعني امنعني هاني مزع قرانك وهيني قاعد بنجس ها ها وها هاي القرآن ها إذا الله موجود إذا عنده إذا قد حاله يورد إنجيل مش قرآن ولا شيء هاي القرآن شايفينه هاي اقرأه آيات القرآن لا مش آيات القرآن هاي شايفينها شايفينها ها ها هاي هاي يلا يا الله ورجيني شو صورتك يا الله يلا هاي أنا بتحداك هاي بتحداك لأنك موجود بتحداك بس انت جبان يا الله اجبن منك تواجه خرف يوسف اجبن واحقر منك تواجه خرف يوسف فايا شاذ لوطي من ياكو انه اللي بيمارسوا الشذوذ واللواط يهتز عرش الرحمن اي اليوم راح اهز عرش الرحمن تبعكو هذا هز بدي اخلي طيزه ترطرط الله تبعكو I'll bleed for a little bit. Sorry. There's this pus in there I want it to come out, okay? Okay, let me give you something to... Okay, just put that in the... Kecha bir zapislar qoldi do'stlar. Bu zapisda Andijonlik Begzod O'rinboyev degan bir haromi Allohni haqoratlab so'kib chiqibdi. Bu videoda qo'yma degandim, lekin yaxshini yomondan o'rgan degan gap bor. Bu videodan o'zingizlar bir xulosa chiqarasizlar. Bunandaqa haromi do'zax odamlarini Alloh o'z jazosini bersin. Islom dinida bo'lmaganman. Xudo ilaz. U o'zimi qanaqaligimdan uyaladigan odam emasman men. Nima endi senlar zombiga o'xshab xudoga ishansang, men ishonishim kerakmi? Yana o'zingdan faxrlanib qo'yishganing yo'qmi? Nimaga faxrlanasanlar? Bilimsizligingdan ishonasanlar, xolos, 6-asrdagi yolg'on fignaga. Gapni qaranglar, manzilni bilaman. Men senlardan, Mirziyo opingdan ham qo'rqmaymanmi?
futbolga mashinalarni ham bergan, o'tdimi? Anaqa xudoni s**di. Xudoni zo'rlab qo'yibdi. Mashin bolani topib jazolaylik. Shunaqa deb bergan. Xo'pmi? Interpol tupoy, senga o'xshagan zombi musulmonlarni sikish bilan shug'ullanadi. Menga nimaga tegadi? Men normalni odamman, men grammatli odamman. Tupoy. Din yo'q, men ateistman. Ateist degani dinsiz degani. Vobshe dinga ishonmaydi degani. Prosta o'tda meni yozgan joyim anu bola nomerini berdi. O'tda xudoni niyatim yo'q edi, unaqa qo'pol gapirish niyatim yo'q edi. Prosta o'tda musulmonlar bitta bola bor ekan, nogiron bola tug'ilib qolgan. Nogiron maliginaqa qiz bola geni bilan tug'ilib qolgan. Shunaqalar tug'iladi-yu. U seni ham bolang, meni ham bolam shunaqa bo'lib qolishi mumkin. U bularni o'ldirish kerak deyotgan joyda men Xudoning kitobida shunaqa Qur'onda o'ldirish kerak deb yozgan u bolani. Shunaqa noto'g'ri, Qur'on unaqa bo'lmasligi mumkin. O'sha noto'g'ri narsani odam o'ldirish kerak deb yozgan. Men shunda aytdim, ashu o'ldiradigan qonni yozgan Xudoyni men yashni o'zini o'ldiraman. Xudoning yashnaqa bo'lsa, men yash Xudoyni o'ldiraman deb yozdim. Undan keyin ya'ni bitta bolani ashu yozuvni ko'rib, kommentariyani ko'rib, men nomerini berdi, unga yozdim men. Shu u men birovdan qo'rqadigan joyim yo'q. Men u vobshe o'lishdan ham qo'rqmayman, hech narsadan qo'rqmayman men.